gen derecede kuchlimas. Agar shunchalik kuchli sevadigan odam bo'lganingizda, meni birovni qo'liga berib qo'ymasdingiz. Agar rostdan ham sevganingizda, o'zingizmas. Meni ko'proq o'ylab, baxtli bo'lishimga imkon berardingiz. Sevgan odam yarim yo'lda tashab ketmaydi. Sevgan odam sevishga majbur qilmaydi. Sevgan odam hech kimga bermay, o'zgasiga qaramay, jonini berishga tayyor bo'ladi. Sevgan odam sevgilisini nozik kapalakday asrab avaylaydi. Men hammasidan charchadim. Na sevganimni ko'rgim kelmayapti. Go'zal, bo'ldi go'zal. Go'zal! Go'zal!